20-20 oktyabr kunlari Istiqlol san'at saroyida Shohjahon Jo'rayev o'zining navbatdagi yakkaxon konsert dasturini taqdim etadi. Bu yilgi kim edik u kim bo'ldik deb nomlangan konsert dasturida o'zining eng sara taronalari bilan bir qatorda yangi, hali hech qayerda jarang sochmagan qo'shiqlarni ham ijro etadi. Konsert dasturini boshdan oxirgacha yangi qilib bo'lmaydi. Qo'shiqlarni. Sababi yangi narsani birinchi marta eshitganingizda baribir uni oxirigacha tushunmaysiz. Yangi qo'shiqni doim odam eshitganda 3-4 marta eshitish kerak. O'shunda singadi. So'zi, ma'nosi, musiqasi, ruhiyati. Shuning uchun imkon qadar yangi qo'shiqlarni shu odamlarga tushunarli bo'ladiganlarini saralab, tanlab aytiladi. Menimcha 50% yangi qo'shiqlar bo'lsa kerak repertuarimizda. Va qolganlari shu muxlislarimiz, xalqimiz sevgan qo'shiqlar albatta. Qanday yuksak marralarni egallashimiz kerak. Shiori ostida bo'lib o'tgan tadbirlarda yurganimizda Namangan viloyatida bir tadbirda o'tirganimda o'sha joyda yaradim. Tayyorlab turib, yana shu Surxondaryoda bo'lish kerak bo'lgan kimyo-kimyo tadbiriga borib, birinchi marta bu yo'lda aytdim. Bu juda ham ularga yoqdi, eshituvchilarga yoqdi, qo'shilishib birga aytishdi. Vatanimizga bag'ishlangan qo'shiq bo'lgani uchun ham shu nom bilan belgilashga qaror qildim konsertni. Xudo xohlasa, konsertda ham muxlislarim bilan birga shu qo'shiqni birga aytish niyatim bor. Muxlislarga albatta san'atkordan sovg'a yangi qo'shiq. Yana qaysidir ma'noda yangi imij desam ham bo'ladi. Lekin asosiy sovg'a bor-u, uni aytgim kelmayapti. U sovg'aligicha qolaversin, sir bo'lib qolsin. O'sha kuni muxlislarimizga havola etamiz.